Assalomu alaykum. 30 yil oldin ota o'z oilasini uydan haydagandi. Lekin o'g'il kafedagi ofitsiantkani ko'rib hammasini tushundi. Xayrli kun do'stlar. Kanalimizga yana bir bora xush kelibsiz. Unutmang, bizda eng qiziqarli voqealardan xabardor bo'lasiz. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosing. Hozir sizlarga aytmoqchi bo'lgan voqea hayotdan olingan. Bu voqea hayotda haqiqiy sevgi bor ekanini yana bir bor tasdiqlaydi. Yuta shtatida istiqomat qiluvchi Chan Valin ismli kishi Facebookdagi sahifasida o'z hayot haqida post yozib qoldirdi. Chan kafega kirganda bu voqea haqida eslab qoldi. Qolganini Chan so'zidan gapiramiz. 30 yil oldin otam va onam juda ko'p janjallardan so'ng ajralishganda. Kunlardan bir kun dadam uyga kela turib hamma narsalarni sindira boshladi. Hatto onamni ham urmoqchi bo'ldi. Qo'limdan kelishi mumkin bo'lgani uni himoya qilish xolos edi. Dadam xuddi aqldan ozgandek edi. Onam bizni xavfsizligimizni o'ylab ukam va meni olib uydan ketdi. Biz yaqin atrofdagi mehmonxonaga joylashdik va tunni birga bir xonada o'tkizdik. Ertasi kuni dadam o'ziga kelib qolgandir deb o'ylab uyga qaytdik. Lekin hech narsa o'zgarmagandi. U bizni uyga ham kiritmadi. Bizni politsiyaga murojaat qilishdan boshqa choramiz qolmagandi. Ertasiga politsiya noziri bilan uyga qaytdik. Politsiyachi axlat uchun xaltalar berib bizlarga uydan narsalarimizni yig'ishtirib chiqishimiz uchun 10 daqiqamiz borligini aytdi. Bolaligim o'tgan uyga boshqa qaytmadim. Bu juda ayanchli edi. Uzoq sarsongarchiliklardan keyin biz chekka bir qishloqqa borib qoldik va eng arzon uyni ijara olib yashay boshladik. Qo'shnilar bizning ahvolimizni eshitishib yordam bera boshlashdi. Ular oshxona anjomlari, oziq-ovqatlar, eski plita, hatto divan kreslo ham berishdi. Onam bankka kartasidan pul yechishga borganda bankdagilar onamning kartasini dadam qulflab qo'yganini aytishdi. Hayot yana ham qiyinlashdi. Bizni sariq chaqamiz ham, yordam bera oladigan biror bir qarindoshimiz ham yo'q edi. Lekin onam har doim hammasi yaxshi bo'ladi, xavotirlanmanglar derdi. Onam shuncha irodani qayerdan olgan ekan? U biror marta taslim bo'lmagan. U biz uchun qo'lidan kelgan hamma narsani qilar edi. U juda ko'p ishlardi. Bugun o'g'lim bilan sevimli kafemizga bordik. Ofitsiantka bizdan buyurtma olish uchun keldi. U o'g'lim bilan suhbatlasha boshladi. Unga hech kim yordam bermayotgan ekan. Uning gaplaridan unga kafeda ishlash yoqmasdi. Lekin uni boshqa ilojisi yo'q edi. Uni mayus turishini ko'p kuzatdim va rahmim keldi. Unga qarab onam yodimga tushib ketdi. Farzandini o'ylab juda qiynalayotganini his qildim. Unga hech kim yordam bermayotgandi. Men unga qoldirgan choy haqqi uy uchun, oziq-ovqat uchun yetarli emasdi. Lekin uni jilmayishga sababchi bo'ldim. U bugun har kungidan ko'ra kayfiyati chog'roq uyga qaytadi. Bu haqida o'ylasam, meni ham onamga kimdir xuddi shunday yordam qilganini, irodali bo'lishini va taslim bo'lmasligi kerakligini aytishganini eslayman. Bugun bunga guvoh bo'ldim. Men onam bilan juda faxrlanaman. U meni o'qimishli, axloq-odobli qilib tarbiyaladi. O'zim xohlagan narsalar uchun taslim bo'lmasdan, bor kuch bilan kurashishga o'rgatdi. Men bugun hamma onalarga, yolg'iz onalarga, farzandlarini o'ylab jon kuydirayotgan onalarga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Ishonchim komil, bir kun kelib farzandlar onalar qilgan yaxshiliklarni tushunib yetadi. Bu haqida aytishning hech ham uyatli joyi yo'q. Yolg'iz ona degani uyalish degani emas, balki
faxrlanish degani. Agar fikrimizga qo'shilsangiz, like bosib, videoni boshqalar bilan ham baham ko'ring. Shu bilan tamom. Xayr, salomat bo'ling. Abu Sahi Sankt-Peterburgdagi O'zbekiston fuqarolarini sirochin ishga qabul qiladi. Vakansiyalar juda ko'p. Ish haqi 35 ming rubldan 60 ming rublgacha. Va yana qo'shimcha xizmatlar, hujjat tayyorlashda yordam beramiz. Patent olishda, strahovka, meditsinskiy polis, yurist xizmati, kirdi chiqdi qildirish uchun Qozog'istonga mashinalar xizmati va hokazolar xizmat ko'rsatish litsenziyaga ega. To'liq ma'lumotni abusahi.ru saytida olasiz. Biz bilan bo'ling.